Rahmat san'atkorlarimiz, san'at esa rivoji deymiz. Katta rahmat davramizga fayz keltirgan, quvonchli kunimizga quvonchli kayfiyatlar bilan tashrif berganingizlar. Rahmat. Qutlar elu yurt zebo zamoni sizni kutadi qutlug' ostona. Baxtingiz qurgan oltin koshona to'ylar muborak, to'ylar muborak. Sevilibsiz baxt bo'lsin hamroh, sevgingiz hech qachon bo'lmasin zavola. Mehr muhabbatda qo'sha qaranglar, kelin-kuyov sizlarga tilagim baxtli bo'linglar. Baxt tilashda davom etamiz, yaxshi niyatlarni davom ettiramiz. Ana endi davramizga taklif qilamiz yoshlarimizni, ya'ni Kavgit Madaminni yaqin do'stlari, sinfdosh, sirdosh, ziyofatdosh barcha do'stlari keling davramizga. Marhamat kelinglar. Yo do'stlar, hammangizni taklif qilamiz. Yo do'stlar, bormisiz? Barcha do'stlarni taklif qilamiz, qarshi olamiz. Ajoyib tilaklarni, to'y tabriklarini yelkadosh, sinfdosh, sirdosh, barcha yaqin do'stlardan qabul qilamiz. Yigitlar, kelinglar. Sinfdosh do'stlar, sirdosh do'stlar, kasbdoshu eng yaqin do'stlari kelinglar. Keyo do'stlar, marhamat kelinglar. Qani yigitlar, marhamat kelinglar. Yigitlar qilsa, do'stlar. Bugun to'y kuni sevgi ayyomi, bugun to'y kuni shodlik toshadi. Shu ikki baxtiyor dunyo salomi ikki dil hayotga qadam tashladi. Sizni qutlar bugun do'stu birodar. Nurbahor umringiz nurlarga to'lsin. Bo'lmasin jafolar, bo'lmasin hijron. Bugungi baxtli kun to'ylaringiz muborak bo'lsin. Muborakbod qilish uchun, tabriklash uchun to'yxonamiz shahzodasi Madaminjonni yaqin do'stlari keling davramizga. Tabriklab qo'yamiz. Hammamiz birgalikda tabriklab qo'yamiz. Kelinglar. Iltimos vaqt nomanglar, qancha tez tabriklasalar yana qo'shiqlarimiz bo'ladi. To'yimiz bundan-da chiroyli o'tadi. Keling davramizga qarshi olamiz, taklif qilamiz. Jamshidbek, Abrorbek. Bu giyobollar hammasi yenglanmagan ekan, hammamiz bir tabriklaymiz deb turibdilar. Ular davramizga jam bo'lishguncha bir juft qo'shiq, Kiyo do'stlarning hurmatiga bir juft qo'shiq bo'ladi ekan. Marhamat. Sog' bo'linglar. Hamisha yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin. Keling davom ettiramiz Kiyo do'stlarning hurmatiga.
Oy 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 oy. Hayır lele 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 lele. Hayır lele بس اشوفك اخرج خوفي واخرج خوفي. ولا غفت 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 عيني عيني شوفوا مخوفي ايش بك تشوفوا. Sağ bolinglar. Geldimi yo valla? Hamma jammi? Ana endi taklif qilamiz ki do'stlarni. Olqishlab turamiz azizlar. Do'stlikning o'zi bir ajoyib tuyg'u. Unga teng kela olmas hatto muhabbat. Unda hech qanday sinoat yo'q-u, ammo yashayverar abadul abad. Ki do'stlar marhamat. Keling, barchangizni taklif qilamiz. Sirdosh do'stlari, sinfdosh do'stlari, yelkadosh, yaqin do'stlar kelinglar. Rahmat. Göz değmesin. Köpçülük egesizlar ha? Hemen öylendinglar mi? Alasa 5 to'y aytasizlar menga, yaxshimi? To'ylar muborak bo'lsin, do'stligingiz mustahkam bo'lsin. Yaxshi kunlarda, ajoyib kayfiyatlarda diydor ko'rishmoq, bir-biringizni muborakbod qilmoq nasib bo'lsa aylasin. Tabrikni kimdan boshlaymiz? Tabriklaymiz marhamat. Men do'stim tabriklayman, baxtli bo'l, eng yomon kunlaring shunday bo'lsin. Madamin Jo'ra, baxtli bo'l, eng yomon kuning shunday bo'lsin. Tabriklayman Jo'ra, baxtli bo'l. Yo'q. Do'stim! Do'stim! Tabriklayman. Qafas içinde 2 bülbül. Baxtli bo'linglar, yomon kunlaringiz bundan ham yaxshi bo'lsin. Madam Jo'ra tabriklayman. Qo'shqaning bilan qo'shaqari eng yomon kunlaring shunday bo'lsin. Shu oilanga, shu gelin hamisha baxt topgan bo'lsin. Madam Bay Karochi, Makara, hey! Bana qara, ne gap? Geçte söyleşirsen Makara Jilli. Madam Bay. Ha, ne yap? An kaçtım ya. Heute schreit es 100 Kampf. Nur sıkın, tamam. DJ Hakan Keleş live. Söyleyik bize Makara yine. Hey, dura koy Makara. Madam. Min. Madam Jo'ra. Baxtli bo'l Jo'ra. Eng yomon kunlaring shunday bo'lsin Jo'ra. Naparnik короче. Uying to'yxona bo'lsin Jo'ra. Hamisha seni xonadoningga borsak, yaxshi kun, to'y tomosha deb borishni nasib etsin. Qolaversa, xizmatda turgan bratlar bizning yanimizda turish nasib etsin. Bosh-qash bo'lib. Baxtli bo'l Jo'ra. Moskvadagi ballon nomidan tabriklayman. Обязательный. Gelalmin kağallaba, gemeyellaba, ilacını to'p gellabay bu ahiraqında durttu bilinmen. Nağı gap söyledi bula bilim. Ne için geldi bula bilinmendim. Yok. Jo'ra baxtli bo'l. Madam Jo'ra, baxt tilayman. Shu gelin bilan qo'shaqari ota-onaga xizmati buyuradigan gelinlardan biri bo'lsin. Shu gelin oyaqini shu baxti bilan cho'lashib kelgan bo'y xudoyim. Baxt tilayman Jo'ra. Madam do'stim, baxt bo'l, qo'shqanim bilan qo'shaqari. Hamisha xonadonlarga to'y tomosha olsin. Jo'ra, baxt tilayman. She'r
Jo'ra, sana she'r aytaman ham bu bola. Ne o şiir edi? Ben bilmeyeyim. Ağaya şu hamisha şu gapni trendga chiqarish kerak bo'lib turibdi. Baxtli bo'l. Hamisha trendga chiqadi endi shu. Shu hamma aytilgan yaxshi niyatlarga qo'shilaman. Aytilajagini ham qo'shilaman. Hamma shunday gulib turadi. Hamisha baxtli bo'l. Tabriklayman to'ylar bilan. Madamin Jo'ra baxtliman, eng yomon kuning shunday olsun. Madamin Jo'ra baxtliman. Ko'skaning bilan ko'cha qari. Baxtli bo'l Jo'ra. Jo'ra baxtliman, baxtli bo'l. Ota-onaga xizmati buyursin. Hamisha yaxshi kunda qatnashik, to'yda qatnashik. Sog' bo'l, salomat bo'l. Mehmon Jo'ra, marakasan. Qo'shang bilan qo'sha qari. O'g'li qizing ko'p bo'lsin. Xizmatlari buyursin ota-onaga. Ammo shu gulib o'ynab yurgiysan. Do'stim, tabriklayman yana bir marta. Baxtliman, baxtli bo'l. Qo'shqaning bilan qo'sha qari. She'rimda Nolavoyda aytgan she'rim yodimga tushdi Jo'ra. Razak Berdiyev Madaminboy ochadi jumboqlarning sirini. Misollarning davomini berar, birini qo'yib birini. Jo'ra baxtliman, baxtli bo'l. Olsin, qaytar dunyo qaytaradi. Endi chi deysan? Ya bo'lmasa Qo'chqar. Gorka! Ağa Qo'chqar mı ya? Qo'chqar mı? Şahı bo'lishi kerak. Alasa Gorka. Gorka! Dostum Gorka! Durkanı nega bu? Ey. Bir şahsat aytgan o'tmaydi durma ya. Ha? Hemen kere aytish kerakmi? Qani balla, sinfdoshlar bir hisobdan Gorka! Qo'chqardan qutulding lekin Jo'ra, amalading. Jo'ra tabriklayman. Baxtli bo'l. Dadangga apangga xizmati buyursin. Baxtingga cho'mib ket Jo'ra. Xudo xolasa keyingi yil 5 to'yingda o'tirish nasib etki. Qo'chqardan qutulganing yo'q. Induqpa, o'rdakpa. Olsin yana bir gap keldi. Mana qara. Hamdam, Jahon, Moskvada yurgan bolalarning nomidan tabriklayman. Eng yomon kuning shunday bo'lsin. Bizdan betar bo'l. Qafaza tushding bo'lding. Xudoyim uchading. Yura olmag'iysan ko'chada. Menga gulading-ku. Gorka Jo'ra yana bir marta. Gorka! Induqdan voz kechdim. Bir marta manglayni o'p. Gorka! Rahmat. Baxtli bo'l Jo'ra. Jahon bilan Hamdam nomidan edding tabriklayman. Kelolmay qoldilar. Ha, Beksatpa bir dana, 2 dana. Dim ko'p-ku Beksatlar. Ba, mehmon bor. Bo'ydoqlar haqida she'r aytib beradi aslan. Rahmat, sog' bo'linglar.
endi shu she'rning ham iloji bo'lmay qoldi-da shu. Yoshligim esimga tushib ketdi. Agar qo'limdan kelsa siz bilan dang do'g'ilgan bo'lar edim. Do'stligingiz mustahkam bo'lsin. Olqishlab qilamiz yoshlarimizni. Yo'q, ketmanglar, qisqanmanglar, hali sizlarning xizmatingiz ko'p. Bu Tojikistondan kelgan mehmon boya tabrikladi. Endi Gorka haqindami? Musofirlik haqida. O'zi musofirda yursang Gorka yodingga tushadi. Tabrikimiz G'ulomjon, keling. Xush kelibsiz. Yana bir bor tabriklab qo'yamiz do'stlar qatorida, marhamat. Rahmat. Mana shu yerda ikkita she'r iltimos bo'lyapti. Bitta musofirlar haqida, bitta bo'ydoqlar haqida. Hay, bo'ydoqlardan boshlaymiz. Uylanishimdan oldin sevgan qizimga bergan bir quchoq yolg'on va'dalarim deb ataladi bu she'r. Men sevgan qizcha do'stlar farishtaga o'xshaydi. Kelishgan qomatiga kamina yor bo'lsaydi. Birgalashib yurardim, oyni olib berardim, tog'lardan har kuniga lola olib kelardim. Aslo mol boqtirmasdim, hatto qo'y atlas ko'ylak kiydirib olib yurardim to'yma-to'y. Ismiga she'rlar yozib, unga qo'shiq aytardim, ichmasdan, qinshaymasdan uyga vaqtli qaytardim. Tursa bas ro'paramda qo'yib beliga qo'lini, tog'lar kelsa kemirib shimirardim men ko'lni. Erkalab kecha kunduz asalginam derdim men, pishirsa ham atala shirinni yerdim men. Afsus kalning kami bu temir taroq dedilar. U qizcha meni ko'rib sal qariroq dedilar. Sal qariroq bo'lsam ham mayli baxtli qila qol, kelinni go'zal qizcha menga tegib qo'ya qol degan ekan. Endi musofirlar haqidagi she'r o'zimizni ijoddan. Ba'zan yuragingni g'ashlaydi taqdir. Quvnoq ko'zlaringni yoshlaydi taqdir. Onaning qadrini bilgin deb gohi olislarga tashlaydi taqdir. Uydagi par yostiq ushbu yerda yo'q. Boshingga kiyiming qo'yib yotasan. Ishning azoblari o'tib ketganda alamdan kuyinib yuzta otasan. Tashqarida sovuq, sen yotgan xona, sovuqning zahari sira ketmaydi. Sen ustingga yopgan kurtka bechora, oyog'ingga tortsang boshga yetmaydi. Taqdir ekan choqqa yiqildim. Yurt olisda yuragim yarim, ona bugun yomon siqildim. Qariydi emas mening safarim. Yurdim faqat to'g'ri so'zlab, urinmadim dilni g'ashlashga. Ona faqat o'zimni o'ylab o'rganmadim yolg'on yashashga. Ko'p narsaga razm soldim tik, ko'plar haqida yangi she'r bitdim. $1000 ishlamadim, lek 1000 narsani tushunib yetdim. Baxtli bo'ling. Hech qachon labingizdan kulgu, yuzlaringiz tabassum hech qachon tark etmasin. G'ulomjon, salomat bo'ling. O'zingizni ijodingizga qoyil qoldimda, ammo lekin oldingi she'ringiz apasni ekan. Madaminni sirni ochib qo'ydingiz-da. Olqishlab qo'yamiz. Sizlarga bir xizmatimiz bor yigitlar. Muhabbat sharobi shampan vilosini to'yxonani chiroyiga g'ubor tushirmagan holda ochib qo'yamiz, ha? Albatta kelin-kuyovlarimiz o'z qo'llari bilan shirinlikni dasturxonga tortib qiladilar. Kuyov do'stlari, yaqin do'stlari, muhabbat sharobi shampan vilosini to'yxonani chiroyiga g'ubor tushirmagan holda ochib qo'yadilar. Yigitlar mumkin bo'lsa tashqarida ochib kelsak, ha? Shampanni tashqarida ochib kelsak. Ungacha qizlarimiz, sizlardan iltimos qilamiz.
yigitlarimizni xizmatini hurmat qilgan holda kelin-kuyovlarni hurmat uchun qadaqlarni tayyor qilib turamiz. Kuyov do'stlarning xizmatini hurmat qilgan holda. Yigitlarimizni xizmatini hurmat qilamiz, qadaqlarni tayyor qilamiz. Yo'q, menga sapayim yo'q o'zi. Meni ichim o'talgan yo'q. Rahmat yigitlar, olqishlab turamiz mehmonlar. Qizlar marhamat, yigitlarimizni xizmatini hurmat qilamiz, qadaqlarni tayyor qilamiz. Qadaqlarga to'lsin may ko'rsatsin sharaf uchun. Iching do'stlar ushbu qadaqni aqtida borlar uchun. Iching do'stlar ushbu qadaqni sevishgan yorlar uchun. Iching do'stlar ushbu qadaqni Madaminni Mohinurni baxt uchun. Qadaqlarga to'lsin may ko'rsatsin sharaf uchun. Iching do'stlar ushbu qadaqni kelin-kuyovning baxt uchun. Baxtli bo'linglar. Qo'sha qaringlar. Qurayotgan oilangiz mustahkam bo'lsin. Do'stlaringiz mudom yaxshi kunlaringizga tashrif buyursin. Hayot qalbingizni tirnab o'tmasin. Alloh ko'zingizga bebaxt g'am yoshin bermasin. Baxt va omad sizdan uzoq ketmasin. Madamin, Mohinur, baxtli kuningiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Azizlar, hurmat, ehtirom ila xonadon sohibalarni taklif qilamiz. Kuyov yetdi padar buzrukvorlar, volidin muhtaramalari. Farzandinglarni yollariga taklif qilamiz sizlarni. Keling. Voyaga yetkazgan ota-onalariga va hurmat qilib kelgan sizu biz mehmonlarga kelin-kuyovlarimiz o'z qo'llari bilan shirinlik tort qilmoqchilar. Albatta kelin singlimizni volidalari Gulziraxon bilan birgalikda xonadon sohibalarini davramiz so'riga taklif qilamiz. Chiroyli tarzda farzandlari o'z qo'llari bilan shirinlik tort qilmoqchilar. Salonlar qarmamin boy. Keling davramizga. Xonadon sohibalarni taklif qilamiz. Kelin singlimizni volidin muhtaramalar bilan birgalikda. To'yxonamiz shahzodasi malakasi kelin-kuyovlar o'z qo'llari bilan padar buzrukvorlariga, volidin muhtaramalariga ularni hurmat qilib kelgan mana shu ajoyib koshanaga tabriklab kelgan siz bizga mehmon mezbonlarga o'z qo'llari bilan shirinlik tortni tort qilmoqchilar. Olqishlab turamiz. Shu hurmatli insonlarimizni davramizning, to'yxonamizning to'riga taklif qilamiz. Baxtli bo'linglar.
Muborak bo'lsin kelin farzand. Gulziraxon kuyovning kuyov farzand qutlug' bo'lsin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Mo'minboy kelsin jo'ray. Baxt bu nima? Yoningda mana shunday yaqin insonlaringni borligi. Sog'ingan chog'ingda intizorligi. Baxt nima? Onaning xumor ko'zlari sen uchun aytilgan shirin so'zlari. Baxt nima? Insonning boshiga tushganida g'am, shu g'amga bardosh bera olgan odam. Baxt nima? Yoringni senga boqishi, uning so'lim ko'zlarini senga yoqishi. Eng oliy baxt esa har bir insonni men baxtliman deya ayta olishi. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin. Baxtli kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Hayotlari shampan vinosidek jo'shqin, tortdek shirin bo'lsin. Bugungi boshlagan to'ylar shu oilaga qutlug' muborak bo'lsin. Mana shu qo'shilayotgan yoshlarimiz, qurayotgan oila mustahkam bo'lsin. Allohim sog'lik, soliha farzandlarni ularga ato qilsin. Kelgusi yil ahli jamoa hech biri kam bo'lmay, yoshlarimizni, kelin-kuyovlarimizni farzand bilan, ota-onalarimizni nevara bilan tabriklamoq nasib qilsin deya bir yaxshi niyatlarni bildirgan holda bir juft qo'shiq bo'lsa, qarindoshlar davramizda jam bo'lishguncha albatta hamma mehmonlarimizni kuyov do'stlarning hurmatiga bir juft qo'shiq bo'ladi ekan. Marhamat, kelinglar. Mo'minboy, do'stim keldingmi? Ay, malades. Hamma kech qolib keladi. Avval to'y sovg'ondan kech qolib kelar edi. Tabriklayman. Muborak bo'lsin. Farzandlar baxtli bo'lsin. To'ylar qutlug' bo'lsin. Tabriklayman. Hayotlari shampan bersin, jo'shqin bo'lsin. Sarvinoz bilan qo'sha aqtlarni sevib o'tirmoq nasib qilsin. To'ylar qutlug' muborak bo'lsin. Ey bu detib o'ynaydigan qo'shiq qo'yilmidi endi Mo'minboy. Vola so'ladi hozir. Yoshlarimizni hurmatiga, qalbida muhabbat jo'shirgan yigit qizlarimizning hurmatiga ana endi bir ajoyib vals qo'shig'i bo'lsa. Yo, cho'rsinlar, men unga so'llab turaveraman. Rasmga tushinglar, yaxshimi? Izindan xudo xolasa vals tushasizlar rasmdan keyin. Yaxshi. Bo'ldinglar. Bo'ldi, gap yo'q. Hammaga muborak bo'lsin. To'ylar qutlug' bo'lsin. Large me, you throw. Slow down, grab the wall, wiggle like you're tryna make your hips fall off. Hella thick, I wanna smash them all now. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. Speed up, gas pedal, gas pedal, gas pedal.
Mo'minboy Sarvinoz kelin farzand muborak bo'lsin. Gulziraxon kuyov farzand qutlug' bo'lsin. Istab kelgan insonlar o'g'lingiz kuyov bo'lsin, qizingiz kelinchak bo'lsin. Shod va xurramli bo'lsin. G'am va anduh bo'lmasin. Tinch amonli bo'lsin. G'am tashvish kim bo'lmasin. Yuzma yuz kelmasin haligiz g'am alam. Ko'zlarim ko'rmagay ko'zingizdan ham. Mayli oqib tursin sevinch yoshlari, xuddi gul bargini yuvgandek shabnama. Ne baxtki visol sevgiga sadoqatin qo'sholsa mangu. Ne baxtki ikki otash dili orzulari ushalsa mangu. Har bir insonning yaxshi orzulari ushalsin. O'g'li kuyov bo'lsin, qizi kelinchak bo'lsin. Baxt, quvonch, omad muborakbod qilib kelgan barcha mehmonlarni, qarindoshi, urug'larni, do'sti, birodari, qo'ni qo'shnilarni oilasida yaxshi kunlarda diydor ko'rishmoq nasib ro'z aylasin deymiz va yoshlarimizning hurmatiga, qalbida muhabbat jo'sh urgan yigit qizlarimizning hurmatiga, kelin kuyovlarimizning hurmatiga ana endi doramizda bir vals qo'shig'i bo'ladi ekan. O'yna go'zal, o'yna dilrabo, sen o'ynasang o'ynaydi sabo, sen o'ynasang o'ynaydi gullar, muhabbatga bo'lma beparvo. O'yna go'zal, ey sohib jamol, qush bo'lib uch, nur bo'lib o'yna, senga tutay tili labo. Sensiz yollarda kalıp gözlerim, intizardan yar sen gel gel. Sen hayatım, benim sevincim, ilkbahardan yar sen gel gel. Sensiz yollarda kalıp gözlerim, intizardan yar sen gel gel. Sen hayatım, benim sevincim, ilkbahardan yar sen gel gel. Vafadarım məni, ilkbaharım məni, eşqində gülmüşəm saadətiz. Sen gelmezsen gel yalvara, yüzleşip sefer köngül verdiğim ona muhabbetiz. İşkinde göymüşem görüşkenimden, intizarla yar sen gel gel. Sen hayatım, benim sevincim, ilkbahardan yar sen gel gel. İşkinde göymüşem görüşkenimden, ilkbahardan yar sen gel gel. Sen hayatım, benim sevincim, intizarla yar sen gel gel. Vafadarım məni, ilkbaharım məni, eşqində güymüşəm saadətiz. Sen gelmezsen gel yalvara, yüzleşip sefer köngül verdiğim
hasretiz. Hey rahmat, janingimizga vaqt tilaymiz, baxtli bo'lsin. Valsmi? Yana bir marta. Повторmi shumi? Ya boshqasimi? Talbira bilan yana bir marta vals ekan. Yo'q vals uchun. Sensiz Ko'zchilarimiz uchun davom etadi. O'ynab kelamiz. Ölsem olmaz, ölsem olmaz, silsem olmaz, olmaz olmaz. Ölsem olmaz, ölsem olmaz, silsem olmaz, olmaz olmaz. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Ölürüm valla, giderim yola, ne de güzelsin maşallah. Ölürüm valla, giderim yola, ne de güzelsin maşallah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Hadi hadi maşallah, hadi hadi maşallah, bu kadar güzelsin ya Allah Allah. Dilimde sen meyhana, dilimde sen meyhana, bir sebebi buldum aşık
yaman, gözleri dımdım yaman. Meyde meyde kadın basıp gelir gelir men tamam. Vay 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 yaman, gözleri dımdım yaman. Meyde meyde kadın basıp gelir gelir men tamam. Vay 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 yaman, gözleri dımdım yaman. Meyde meyde kadın basıp gelir gelir men tamam. Çok ısırsın ekan. Bir dostum var eslatadi bolalikni. Bir dostum var o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Bir dostum var eslatadi bolalikni. Bir dostum var o'rgatadi donolikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Hey dostum dostum, sog'indingmi bolalikni. Hey dostum dostum, sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Bir do'stim bor qarindoshdek bo'lib ketgan. Bir do'stim bor boyliklarga to'lib ketgan. Bir do'stim bor hozir musofirlikda. Oramizdan yuragimiz yulib ketgan. Hey dostum dostum, sog'indingmi bolalikni. Hey dostum dostum, sog'intirdi bolalikni. Allah ayırmagin meni do'stlarimdan. Xabar olib turarkan u ko'zlarimdan. To'y bazmda chin do'stlarim davra naqshi. Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Allah ayirmagin meni do'stlarimdan. Xabar olib turarkan u ko'zlarimdan. To'y bazmda chin do'stlarim davra naqshi. Bu dunyoda nomard do'stdan dushman yaxshi. Hey dostum dostum, sog'indingmi bolalikni. Hey dostum dostum, sog'intirdi bolalikni. Hedi, ey yarham alır hedi. Hedi. Ha, kiyo dostlar kalışmayımız. Let's go. Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm seni yine. 1, 2, 3, 4 tamam. Dakana katla tamam. Sen iyi de sensizlikte kimseye baylanamam. Sen iyi de sensizlikte kimseye baylanamam. Sanam yalgızlık
uzaktan geldin. Ya Habibi Allah, Ya Habibi Allah, bilemek meylu, maşallah. Ya Habibi Allah, Ya Habibi Allah, bilemek meylu, maşallah. Hele bil alatu, ya bil alatu, hele bil alatu, ya bil alatu, yeli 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 yeli, maşallah. Kendini böyle kendine güzelsin. Her bana sahibi sahibi şöyle ence getirsin. Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Rahmat, rahmat, sağ bo'linglar. Katta rahmat san'atkorlarimiz. Ey rahmat azizlar, muborak bo'lsin to'ylar. Sıra to'xtatasım yo'q edi, nishtini bu odam to'xtatib turibdi. Endi ota-onasini ham yaxshi niyatni eshitdik, shuncha mehnat etdi, bir duo qilsin ha. Mo'min aka keling davramizga, qutlug' bo'lsin to'ylar. Farzandlarni duo qilamiz, ota-onalarimizdan yaxshi niyatlarni eshitamiz. Xalaqit qilmang yigitlar endi. Tam chiroyli o'tyatir to'y. Shu o'rnan bir chiroyli o'tirib olaylik ha. Aziz hurmatli mehmonlar, menimcha bugungi to'yga hamma yaxshi niyat bilan, yaxshi istak bilan, yaxshi kayfiyat bilan tashrif buyurganlar. Keling, yaxshi kayfiyatlar bilan el yurtga siz bizga mana shu ajoyib koshonaga chiroyli dasturxon yasab to'ylab berayotgan xonadon sohibalarini, köygetni padar buzrukvorlarni, volidiy muhtaramalarni, kelin singlimizni voyaga yetkazgan ona izorlari bilan birgalikda tabriksak bildirmoqchi bo'lgan yaqin insonlar bilan birgalikda taklif qilsam-da, endigi tilaklarni ana endi ota-onalarimizdan eshitsak. Mo'minboy do'stim, muborak bo'lsin. Kelin farzand qutlug' bo'lsin. Ilohim qadami qutlug' bo'lsin. Boshlagan to'ylar muborak bo'lsin. Onaxonimizdan davramizga taklif qilamiz. Nevara to'ylar, nevara kelin farzand muborak bo'lsin. Qisqasi azizlar, bugun shu oilani quvonchiga sherik bo'lib, yelkatosh bo'lib, ajoyib xizmatlar bilan, jo'shqin kayfiyatlar bilan san'atkorlarimizni chiroyli qo'shiqlariga jo'shib o'ynagan yaqin insonlari bilan birgalikda xonadon sohibalarni davramizga taklif qilamiz. Endigi tilaklarni, yaxshi niyatlarni, duolarni ana endi mana shu aziz insonlarimizdan, ota-onalarimizdan, amma xola, opa singil, yangachoqlarimizdan eshitsak. Muborak bo'lsin. Keling davramizga, keling.
Dardlaringiz bilmaydi hech kim, qalbingizni bilmaydi hech kim. Armon daryosi porasiz jim, ko'zlaringiz kulib turadi. G'animlar do'stlar qarindosh, topilmaydi lek dilga dildosh. Orqangizdan ossalar ham tosh, ko'zlaringiz kulib turadi. Siz bor, dunyo kulib turadi. Siz bor, davra to'lib turadi. Ilohim, davrimizni kuldirib, davramizni to'ldirib turuvchi shu hurmatli insonlar, ota-onalarimiz farzand baxtiga bor bo'lsin. Boshlagan to'ylar muborak bo'lsin. Baxtiga, ya'ni mana shu yoshlarimizning baxtiga ularning umrlari uzoq bo'lsin. Nargilana marako'sin. Aqtiq kelin marako'sin. Umringiz uzoq bo'lsin. Charchamadingizmi? Charchagan bo'lsangiz 4 muzika o'ynab berasiz. Hozir bir tabriklab qo'ying, bir duo qiling yoshlarimizni. Onani quyoshga yetarman qiyos, ammo ona mehri undan-da ziyod. Quyoshki olamni yaratgani rost, ona bu insonni yaratgan zotdir. Ona yuragini tushunmoq oson. Hamisha ardoqlar ezgu niyatni. Farzand yulduzlarga tushsin osmon, shu qalb o'stirgan insoniyatni. Ana kelin muborak bo'lsin, aqtiq kelin qutlug' bo'lsin. Bir duo qilamiz yoshlarimiz, marhamat. Gelin. Layın baktım başım. Dövlekine kadar çıkayım bugün baram. Böyle beşe beşeyin köper gitsin. Oğlu kızın köpeği. Gerek yüzden bunun kudayım. Kudalarım cipten bir işlep dedi. Ne baram olacak? Ay sağ bolun. Bavakanı uzattınız mı? Onun için hem yaşan yaxşı mı? Ha şu çoğuluk toylarda hali sizin pensiyanızı yiyecek bu mümin boy. Umringiz uzoq bo'lsin, rizqingiz ziyod bo'lsin. Yaxshi kunlarda mana shu nevara chevarlarni albatta quvonchli kunlarda duo qilmoq, bir chiroyli tilaklar bildirmoq sizga nasib ro'zilasin ham. Muborak bo'lsin. Yarashaverma jo'rali, ko'p keyinroq so'zlaysan. Tabriklaymiz akajon. Davom ettiramiz yaxshi niyatlarni, marhamat. Alın yine şu Mümin Boy toy bariyatır eken indi hizmetleri köp oldu. Yaşlarımıza baktırıyımız. Baktlı olsun. Üzerinden köpeşsin. Ne diyeyimiz başka? Yaxşı güller köp olsun. Medem ilayim şu ayak yüzü yaraşıp gelini baktlı olup gitsin. Ha, oyapam so'llasin deb turibdi. Ammalami? Amma degan. Sizdan oyapangiz g'oni amma soladi-ku oxir shunda. To'la qutlug' bo'lsin. Dunyoni mukarram yaratgan ayol, borliqni o'ziga qaratgan ayol, olamga nur ziyo taratgan ayol, bahor bulbullari sayratgan ayol. Aziz ayollar, ayapa muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Galinni xizmati buyursin. Davom ettiramiz yaxshi niyatlarni, marhamat. Hurmatli mehmonlar, hammangizga rahmat. Xizmat etganlar ham rahmat. Mo'minboy, Sarunaz, to'ylar muborak bo'lsin. Shu gelinning oyoq yuzi yarashsin. Xudoyim xizmatlari buyursin. O'zlaridan ko'paysinlar. Endi shu yillardan burroq Xudolar oltin beshikka apkasin. Mo'minboy, Sarunaz to'ylar muborak bo'lsin. Şu 2 yosh qo'shqani bilan qo'sha qarsin. Endi shu yillardan burun Xudolar oltin beshik olib kelish Xudoyim muyassar et. Mallapama bering. Mo'minboy muyassar, Sarunaz, Muxtarbek, Saida, Mehribon hammangizga shu gelin
Kutlu Bige. Hemmenize şu gelin mübarek olsun. Serdar Bey güvam kamasın. Gelin mübarek olsun. Şu gelinimiz ayak yüzü yer açsın. Bahtlı aylarım bulsun. Ahmet alıp giyen bulsun. Bahtlı bulsun. Yine hemme ağayla, apayla, hemmenize toyla mübarek olsun. Ene toyla mübarek olsun. Şu aktıkını öğlentirip siz indi kavlıklarına öğlentirip oturğaysız. Mümin Bay Serunaz toyla mübarek olsun. Hemme apay ağaylara toyla kutlu mübarek olsun. Şu giyen gelinimiz balam bilen koşa karıp, üzerinden köpeyip, önü büyüsüp otursunlar. En namunalı aylalan birisi bulsun bunlar. Ne niyeti bulsa yeteversinler. Hemme şu hizmette durgan ağayla, gelinle, vallahi hemmenize hem katta rahmet. Hemen öğünde şunun da yaxşı gün toy bolsun. Toydan başımız çıkmasın. Şu toyla ürlene verip bir de şu ballarımızın bahtını, tahtını görüp oturuş nasip etsin hemmemize. İndiki yıl şu yıllardan buralak kudalarımız altın bir iş kep gelip koşadan ferzentlerini görüp oturuş hemmeye nasip etip Meden baybalayın gelinim koşa karısı. Serunaz Mümin Bay toylarınız kutlu mübarek bolsun. Şulanı kızıkını görüp eldimizde sağ bolup yürügiyse evvela var size sağ bolun, ballarınız ondan beter sağ bolsun. Sağ aman boğuysa hemmeniz. Yine ağayla şunca yürüp yortup toy ettik Xudayıma şükür. Şimdi şu toylarımızın arasında bu mikahan şu atamız, abamız, ağalarım Maksutcan, Mahmutcanların ruhları şad bolsun. Kakallasak aman bolsunlar. Tebrikliyim hemmeniz. Mümin Bay Serunaz toyla mübarek bolsun, apa size. Şu 2 yaş baxtlı bolsun, ömrü uzak bolsun. İndi şu illerden burun 50 toyunda oturğunuz, baxtlı bolsunlar. Mümin Bay Serunaz tebrikliyim şu gelin ayak yüzü yaraşsın, baxt hep giyen bolsun. İndi şu illerden burun 5 toyla boğuy Xudayım. Sağlık bolsun, ama yaxşı gün bolsun. Şu giyen gelinimize Xudayım uzak yaş versin, giyen devlet versin. Koşkarlar bilen koşa karısınlar, özlerinden köpeyip, baxtlı, saadetli gelin bolsun. Xudayım olsunum bilen, kaynağama Xudayım hizmetleri buyurğuy. Sağ salamet şulanın eldinde hizmet et yürüş nasip etsin. Rahmat apaca Allah tilaklar ijobat bo'lsin. Davom ettiramiz ana endi, yaxshi niyatlarni. Tabriklaymiz, so'ylaqli bo'lsin. Rahmat. Avvalambor hammangizga shu to'y 2 yosh to'y hammangizga qutlug' muborak bo'lsin. Mo'mina Sarunaz yenge to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Bu elimizda bir ajoyib to'ylarning birisi bo'ldi deb o'ylayman endi. 2 yoshga baxt tilayman. Şu yiyen gelin xonadona xizmati yürüversin. Hamisha ana sağ bolun siz ham eldimizden. Axtıqlarınızın işindi, kızıklarını görüp eldimizde oynab gülüp yürüvergisiz. Hemmenize rahmet, köp xizmatlar etilip yine zor toylarning birisi bo'ldi. Hamisha yaxshi günümüz işindi bo'lib, eng yomon günümüz işindi bo'lib o'tsin. Davramiz işindi dolup taşıp yurgi. Bu xizmatçılar hemmenize rahmet ağalar, ülkeler. Köp bu şovşulu toy oldu deb o'ylayman o'zimcha. Bilmedim yine. Aman bolun hemmenize sağ olun, baxt tilayman. Nargilene aktık geliyla mübarek olsun. Aktıkını öğlentiriyatırgan kendisi ömrü uzak olsun. Koşalak ferzentlerini görsün, şu ferzentlerin toyundan oturmak nasip etsin. Mümin Bay Serunaz gelirler şu kızalak sana indi 3. kızalak mübarek olsun. Öyün toy kanal olsun hem muhak toylara yaxşı günlere dik durup hizmet edik. Öktem çapayıpla sulalasına iyi bir kızalak mübarek olsun yine bir var. Mümin Bay
to'ylar qutlu bo'lsin, Jo'ra do'stim. Qo'shayotgan yoshlar baxtli bo'lsin, Xudoyim. Qo'shqalar bilan qo'sha qarisin, Xudoyim. Xononda to'ylar bo'lsin, yaxshi kun bo'lsin, Xudoyim. Do'stim, sen yana kelsak hamma vaqt yaxshi kun to'ylarga keling, Xudoyim. Jo'ra do'stim, rahmat. Yaşlarımız baxtlı olsun. Mümin. Serunaz singlim mübarek olsun. Mübarek olsun. Yaşlarımız baxtlı olsun. Medenbay baxtlı olma. Uka baxtlı bo'l. Shu eng bir baxtli xonadonlardan birisi bo'linglar. Doya tabriklayman, Nazopa. Tabriklayman. Baxtli bo'lsinlar. Ukamni. Madanbay uka, baxtliman. Hamisha no'ydi, eng yomon kuning shunday bo'lsin. Bundan ham zo'r bo'lsin hayot. Doya, Nazopat, sizlarga galing muborak bo'lsin. Rahmat. Tabriklaymiz. Doya, Nazopat to'ylar muborak bo'lsin. Hamisha shunday baxtli bo'l, baxtli bo'lib yurasizlar. Baxtli bo'lmadan. Aymadan menjon. Madam ağa, to'ylar muborak bo'lsin. Mu'minata, Sarvnaz yenge, to'ylar muborak bo'lsin. Madam ağam ballarning ham to'yini ko'rish nasib etsin. Shunday to'yda kulib o'ynab yuraverik. Madam ağa, baxtli bo'ling, baxt tilayman. To'ylar muborak bo'lsin. Dayı, yenge, kelinlar muborak bo'lsin. Ballarning ham to'ylarini ko'rish nasib etsin, beshik to'ylarni berish nasib etsin. Hamisha o'ynab kulib yuringlar. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Madama, yenge, baxt tilayman, baxtli bo'linglar. Doimlar yenge ham galinlarning xizmati buyursin. Og'aya doğan. Tabriklayman. Ilohim soliha, solih farzandlaring ko'p bo'lsin. Qo'shqaning bilan qo'sha qarri. Kelayotgan doğulgan kunlaring bilan ham tabriklayman. Addushi. Joningga degan. Shu kunlar ham ko'rdik, amallab, ha? Zo'rg'a. Assalomu alaykum, og'aya doğanlar, yaxshimisiz? Chaqqanmisiz? Amosa sovuyatirmisiz? Nargulani amosa sovuyatirmisiz? Aqtiq to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mo'mina, ayapa, to'ylar muborak bo'laversin. Gelinni xizmati buyursin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Xudolar sizlarga muborak bo'laversin giyolar. Ilohim shu giyolarni xizmatida yurgaysiz. Xizmati buyurg'ay. O'zlaringdan ko'payginglar. Ilohim. Baxtli bo'linglar. Madaminjon! Baxtli bo'lg'aysan. Ukajonim, baxtima sog' bo'lg'aysan. Shu uzumdek meva bergaysizlar, gücümdek soya bergaysizlar. Hamisha baxtimizga sog' bo'lg'aysizlar. Baxt tilayman. Shu yoshlar baxtli bo'lsin. Ay, молодец. Bu tabrikdan teyinda yavaş tarafa qo'ydinglar giyo bolani. Qachon dadinglar tug'ilgan kunni? Ha, birindami? Umring uzoq bo'lsin. Shundan artık padarki olamı indi. Şu doğulganına pişman ettiredi bular Xudo qalasa birinde. Ağzı birçiliginizə göz yeməsin. Toylan boray bo'lsin, ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Qani endi kim davom ettiradi? Mo'minbay do'stim, hali ko'p kutasizlar sizlar. Göz yeməsin og'ayin do'g'aningizga. Yo'q, siz tabriklayvering hali. Ha, siz tabrikladingiz ha. Kelinglar, xizmatda yurgan singillarimiz, amma xolalar, hammangizga muborak bo'lsin. Marhamat. Hammangizga bugungi to'y ayyomi muborak bo'lsin. Madanboy bolam tug'ilgan kuning, to'ying, qo'shaloq to'ylaring muborak bo'lsin. Mo'mina, ayapa, Nargina, hammangizga bugungi to'y muborak bo'lsin. Xudoyim xizmatlari buyursin. Doyingning nomidan ham tabriklayman. Baxtli bo'l.
Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Shu mana bugun shu Meminam bilan Sarnozinga xonadonda katta to'y tantana ekan. Shu munosabati bilan hammangizni tabriklaymiz. Norigilana, Aqtiq kelin muborak bo'lsin. Gulchira opa, Malla opa, Dilbar opa, Sanovar opa, hammangizga kelin muborak bo'lsin. Ammalar, Mesar opa, Mehribon opa, hammangizga kelin muborak bo'lsin. Xizmati buyursin Saida opa siz ham. Yuztanga muhtara, hammangizga muborak bo'lsin. Xizmati buyursin, yaxshi kunlaringizda shunday xizmat to'ylab bo'lsin. Shu Madamboy kelinimiz emas, qizimiz bo'ldi. Xudo xolasa, shu Meminam bilan Sarnozinga ma xizmati buyursin. Xonadoniga baxt topib kelsin, quvonch topib kelsin, oyoqingiz yurasin. Urundiq opa, yo'qmi? Tamam. Ikki qizim boradi, uch oldu, Xudo xolasa. Shu baxtli bo'lsin, yaxshi oilalardan, namunalar oilalardan biri bo'lsin. O'g'il farzandlari, qiz farzandlari ko'p bo'lsin. Xizmati buyursin. Assalomu alaykum hammaga. Avvalambor Sarnozingam bilan Mo'minboy atama to'ylar muborak bo'lsin. Madaminaga, yenge to'ylaring muborak bo'lsin. Baxt tilayman, hamisha baxtli bo'linglar. Madina opa, siz ham muborak bo'lsin to'ylar. Yaxshi kunlar erish, hamisha nasib etavergin. To'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'linglar, ko'z yemasin. Ağam bilan yengeme baxt tilayman. Neki orzu ümitlari bo'lsa uşalavergi. Sevib yaşaş hamma vaqt nasib etki. Apama, akama, eneme hamma ağaya doğqallara issiqqina choy demlab berish yengeme nasib etki. Yelib, yugilib, yurib xizmat etki Xudoyim. Neki orzu ümitlaringiz bo'lsa uşalg'i. Baxtli bo'linglar. Rahmat. Davom ettiramiz yaxshi niyatlarni. Endi so'zlar sizlarga yana qo'l deymaydi o'rda. Ham xizmat, ham o'yin kulgi. Endi bir tabriklab qo'yamiz. Ha, yoshlarimizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Davra qatnashchilari, mana bugun og'am Mo'minaga, Nazapa, ayapa to'ylaringiz muborak bo'laversin. Xudoyim 2 yosh baxtli bo'lsin. Madamboy gelin. Xudoyim baxtli bo'linglar. Hamma vaqt shunday yaxshi kunlarda kelib, shunday xizmat etib, o'ynab yurish nasib etsin. Toshkentda qolgan Sirojbek ukang uchun ham tabriklayman. Daying uchun ham tabriklayman. Xudoyim baxtli bo'linglar. Ana Aqtiq kelin muborak bo'lsin. Xudoyim hammamizga, ayapolarima, hammasini xizmatlari buyursin, nasib etsin. Xudoyim hammamiz uchun yaxshi kunlarga yetirsin. Rahmat hammangiz uchun. Mana bugungi to'y hammamizga muborak bo'lsin. Mo'minaga, Sarnozinga muborak bo'lsin, xizmati buyursin, o'zlaridan ko'paysin, baxtli bo'linglar. Ağam bilan yengemni tabriklayman. Hamisha baxtli bo'lsinlar. Dayı, yenge tabriklayman kelinlar. Hammangizga tabriklayman kelin bilan. Haftada qo'sha kelinlarni olib vaziyat beribmiz ha to'yda so'p. Og'a, yenge tabriklayman. Hamisha baxtli bo'linglar. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Mana bugun ukamni to'yida o'tirgan ekanmiz. Mana bugun ukam madama, gelinimiz baxt tilaymiz. Hamisha baxtli bo'lsin. Mo'minag'am bilan Sarnozingga xizmati buyursin. Yugurib, yelib xizmat etki. Shu gelinimiz bilan ukama baxt tilayman. Hamisha baxtli bo'lsin. Xizmati buyursin yengam bilan og'ama. Rahmat. Shu Mo'minboy bilan Mahinura baxt tilayman. Baxtli bo'lsinlar, qo'shqanlar bilan qo'sha qarasın. Hamma havasliklardan ayla bo'lsinlar. Shu Sarnoza, Mo'minama xizmati buyursin. Sapayiplara, çapayiplara hammasına xizmati buyursin. Hammasına muborak bo'lsin to'ylar. Sarnozinga Mo'min ata muborak bo'laversin to'ylar. Mahinur yengam bilan og'amizga baxt tilayman. Dadam bilan tabriklayman. Muborak bo'laversin hammaga. Xizmati buyursin yenge. Ayapamizni. Men
Ağa, Rossiyada yurgan opamning atidan ham tabriklayman. Söyleysizmi? Yo'q, söylemeyecek. Opangni safari bexatar bo'lsin qizim. Ilohim chiroyli to'ylarda mana shu topgan daromadlarini el yurtga to'y deb yozmoq nasib qilsin. Safarlar bexatar bo'lsin. Tabriklab qo'ying opangizni meni nomimdan. San'atkorlar nomidan. Anvorbek qanisiz? Tim geç qolib keladi bu. Xizmatda bu. Assalomu alaykum hammangizga. Mo'min dayı, yenge, gelinlar muborak bo'lsin hammangizga. Qo'shqanlar bilan qo'sha qarasizlar. Ilohim shu hamma yaxshi kunlaringizda xizmat etish nasib etsin. Og'aya, yengam bilan madama ilohim baxtli bo'ling. Eng yomon kuningiz shunday bo'lsin. Son safarda yurganlar Muzaffar og'ayam bor. Muzahhab ukamiz bor. Ularni ham nomidan tabriklayman. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Hamma sog'liqda ko'rishib yuraverganmiz. Mark Saman bor ekan. Mark Saman nomidan tabriklayman. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mo'mina yenge avvalambor shu gelin muborak bo'lsin. Shu qo'shqani bilan qo'sha qarasin. Gelin baxt etgan bo'lsin. Og'aya. Voy. Sog' bo'l, salomat bo'l. Qo'shqanim bilan qo'sha qara. Baxtli bo'l, saodatli bo'l. Shu gelin og'zacharga 5 minut qoldi dedi-ku. Shunda ham deydi. Sog' salomat bo'l, baba. Shu azondan yana yurgan, shu xizmat etib, boshqatib, yelib yugurib yurganlar hammangizga rahmat. Boshdan boshlabda endi. Bu boshqacharoq nima bo'ldi? Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir marta tabriklayman Mo'mina yenge. Baxtli bo'ling. Rahmat. Dadamning nomidan tabriklab qo'yaman. To'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Hammani tilaklari ijobat bo'lsin. Ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Menimcha hammani qalbida yaxshi niyat. Meni ham qalbimda yaxshi niyat. Ilohim yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Baxtiga quvonib yurmoq nasib qilsin. Azar ana endi ruxsatinglar bilan kelin singlimizni voyaga yetkazgan, dunyoga keltirgan bugun farzandining yonida yori bilan birga ko'rib, ham quvonch, ham hayajon ila dilbatlariga termilayotgani kelin singlimizni ona isolaridan yaxshi niyatlarni tinglasam. Gulziraxon muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin. Bir duo qilsangiz yoshlarimizni, marhamat. Tabriklayman sizni chin ko'ngildan. Xudoyim shu qizim shu xonadonga baxt deb kelgan bo'lsin. Xudoyim qo'sha qarg'islar, Xudoyim shu kuyov balam bilan birga Xudoyim baxtli bo'linglar. Neki arzu umidlari bo'lsa erishsinlar, Xudoyim qaynona qaynotasına xizmatlari buyursin. Hamma qaynlarına Xudoyim xizmatlari buyursin. Boshqa yumshoq kelin bo'lsin. Hammangizni tabriklayman. Hammangizga xizmatlari buyursin. O'zi bilan bir dunyo baxt, sog'lik, boylik olib kelgan bo'lsin, Xudoyim. Rahmat. Ilohim tilagingiz ijobat bo'lsin. Ya doylarni oqshomgi va'dasini yodina solib qo'ying, yaxshimi? Birisi 2 qo'ch qarab boraman dedi, so'ng uchinchisi 3 qo'ch qor deb, yani o'pka bag'irni men yeydigan bo'layman, men boy yaxshimi oqshomga aytvadim. Ilohim Alloh mana shu yoshlarimizga farzand ato qilsin. Ahli jamoa hech bir kam bo'lmay, sizni shu oilani nevara to'y bilan muborakbod qilmoq nasib qilsin. Mudom yaxshi kunlarda bir-biringizni ko'rib, chiroyli kayfiyatlar bilan, ochiq chehralar bilan quchoq ochib ko'rishmoq nasib qilsin. Yoshlarning baxtiga suyanib birmoq sizlarga nasib ro'z aylasin. Azizlar, bugungi to'y
avvalambor mana shu elga yot emas, qolaversa menga yot emas. Mo'minboy bilan juda qalin do'stmiz. San'at sohasida necha yillar birgalikda elni qo'ldan kelgunicha xizmatini qildik. Bugun qarang, bir ajoyib inson bo'lib, ota bo'lib, farzandining yonida chiroyli kelinni kelinchak libosida ko'rib, hayajon bilan, juft haloli bilan birgalikda chiroyli to'ylab bermoqda. Mo'minboy do'stim, men o'zim hayajondaman. Qo'sha qaranglar. Alloh yoshlarimizga baxt bersin, quvonch bersin. Quvonchida nevara to'ylarda ham ahli jamoa hech bir kam bo'lmay, Xudolar bilan birgalikda chiroyli to'ylab bermoq nasib qilsin. Qadimdan shunday kalom bor. Onangga yaxshilik qil, onangga takror onangga. Ota kim bilamizmi uni? Hammamiz birdek hurmat qilamiz uni. Eslasak bolalik paytlarimizni, ota to'g'rilar edi ayblarimizni. Madabinjon, belingning quvvati otang bor bo'lsin. G'amxo'ring onang bor bo'lsin. Ham quvonching va tayanching baxtingga shu insonlar sog'u omon bo'lsin. Do'stim, to'ylar muborak bo'lsin. Bir duo qilamiz yoshlarimizga marhamat. Rahmat. Hammaga salom. Yine bugün şunday bir Hemen şu yaxshi niyetler ayttınız ha. Kulluk rahmet hemenize. Yani kutlu olsun size birinci. İnş toyda bir şunday bir yine bir chiroyli bir yaxshi to'y bo'layotir. Ilohim shu hammangiz sog' bo'ling, omon bo'ling. Sizga meni jonimsizlar, abingiz. Ilohim shu hammangiz o'ngdamizdan shu chapayib hammasi bir narsa shunday bir hamma vaqt shunday bir yaxshi kunda hammamiz bir tabriklab quvonib o'tirish nasib etaversin. Hammaga ham shunday yaxshi kun tilaymiz. Ondan keyin rahmat, elimize rahmat, yine bir yaxshi narsa, bir chiroyli narsalar bo'lib turibdi. Maqsudjon, Azamat, xizmatlaringizga rahmat hammangizni. Malades. Balla sog' bo'ling, omon bo'ling, el xizmatidan qolmang hech qachon. Nima deymiz? Sizlar shu bizlar shunday bir xizmat etasizlar, ilohim bizlardan ham shunday bir yaxshi narsalarni kuting. Salomat bo'ling, omon bo'ling hammangiz. To'ylar qutlu bo'lsin. Bolam, baxtli bo'l, qo'shqaning bilan qo'sha qari. Voy deb bir narsa deydi-ku. Yaxshi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Opalarim, og'aylarim, hammangizning tilaklaringiz qabul bo'laversin. Shu bolalar baxtli bo'lsin. Rahmat. O'zi ostida diktor bo'lish kerak edi shu. Hamma shunday dedi, mikrofonni so'ng bermaydi menga qaytib. To'ylaqdi bo'lsin do'stim. Ilohim quvonchingizga sherikmiz. Bir umr yoshlarning quvonchida, quvonchli kunlarda dasturxon yozmoq nasib qilsin. Sarnoz bilan qo'sha qaranglar. Ana endigi tilaklarni Kavgitni dunyoga keltirgan, voyaga yetkazgan, oq sut berib o'stirgan. Bugun farzandining yonida bir chiroyli yori bilan birga ko'rib, hayajon va quvonch ila farzandlarga dilbandlarga termayotgan ona izorlardan ham yaxshi niyatlarni tinglasam. Onasan, dardga darmon sana. Onadek bormikan sira mehribon. Ona bu bog'rog'imiz, ona bu o'chmas chirog'imiz. Rasul Akramdan nurli hidoyat, onalar oyog'i ostida jannat. Bu hadis ma'nosini o'yladim Muso, kitoblar varaqladim, izladim izoh, rivoyatlar ketol qator barinda onalik maqtovi bisyor. Onajon, siz farzand vaqti uchun tunlar kechirdingiz betinch, beorom. Qarang orzular ushalmoqda. Bugun shodiyona qutlu bo'lsin sizga kelin farzand,
Aziz onajon. Muborak bo'lsin to'ylar. Tabriklaymiz marhamat. Rahmat. Mana bugun balam bilan gelinimni katta to'y ekan. Shu to'yga opamam muborak bo'lsin gelin. Hammaga to'yda xizmat etgan opaya, og'aya, do'g'allar, hammasi oyapamlar, amma xalalar hammasi, qaynopamlar hammaga, qo'ng'ishovalara to'y muborak bo'lsin. Hammasine rahmat. Baxtli bo'lsin balam bilan gelinim. Kim yosharasizlar, Gorka deyesim kelib turibdi-da, yo'q, bolalardan uyalib turibman. Olqishlab qo'yamiz ajoyib tilaklarni. Umringiz sog' bo'lsin, hamisha yosharib, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Azamat shu qatori bir tabriklab qo'y, hamkasbi, ham do'stimiz. Bugun ajoyib san'atlar bilan, shogirdlari bilan birgalikda Mo'minboy do'stimizning quvonchini she'ri bo'lib kelgan ajoyib san'atkor do'stimiz. Oshiq Oydin pirlar madadkor bo'lsin. Elni mudom nazarda yurmoq nasib qilsin do'stim. Bir yaxshi niyatla marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Davra qatnashchilari. Mana bugun Mo'min Ominda bir ajoyib kun. Ajoyib tantana. O'g'limiz baxtli bo'lsin. Qo'shqanlar bilan qo'sha qarisinlar. Ibirli-chibirli bo'lsin. Indigi shu yillardan burroq 5 to'yinda kelib o'tirmoq nasib qilsin. Mo'mina, sizga qiz muborak bo'lsin. Xudo bor chiqib edi, Xudoga o'g'il farzand muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Xudoyim qo'shqanlar bilan qo'sha qarisinlar. Hamisha shunday yaxshi kunlarda qatnashaylik. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Nima deymiz? Baxtli bo'lsin. Indigi shu yillardan burroq 5 to'ylanda o'tirmoq nasib qilsin. Rahmat. Rahmat do'stim. Elni xizmatida charchamoq, ya'ni mudom to'ylarda xizmat qilmoq nasib qilsa, hammangizga tilaginglar ijobat bo'lsin. Yana bir bor tabriklaymiz. Xudolara giyo muborak bo'lsin, sizlarga galin muborak bo'lsin. Tabriklar kelgan insonlar uylaringiz to'yxona bo'lsin. Azizlar, bugungi to'yimizda avvalambor shu chiroyli koshonani ishchi xodimlariga o'z tashakkurimizni izhor qilamiz. Shohruh video studiyasi, Azamat Allabeydi boshidagi bir guruh san'atkor yigitlarimiz. Qalay bersa, o'zim ham qatordan endi do'stimiz Mo'minboyni quvonchini gar oz bo'lsa ham quvonch ulashgan bo'lsak, demak biz maqsadimizga erishdik. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Ruxsatinglar bilan yoshlarimiz qo'lidagi chiroyli guldastalarni sizlarga tortiq qilsalar. Keltiring gullar poyiga, guldan chamanzor aylangiz. Ota birla ona mehrin doim sarabroz aylangiz. Ta'zim et boshur oyoqqa, shukr et shu aziz shoqqa. Xush kelibsan yangi boqqa, shu bog'ni pardoz aylangiz. Ota-onani hurmat qiling. Doim unga xizmat qiling. O'g'lim g'amxo'rim desin, qizim mehribon desin. Bugun baxtli onimda, onajonim yonimda. O'ynang ona, yig'lamang, qurbon sizga jonimda. Onajonim yonimda, o'ynang ona, yig'lamang, qurbon sizga jonimda. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin oliy, ko'zlaridan o'paman. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin oliy, ko'zlaridan o'paman. Otam, jon otam, uyimizda xon otam.
O'tdi umri mehnatda bizni deb har on otam. Hey jon otam, oilamizda xon otam. O'tdi umri mehnatda bizni deb har on otam. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin oliy ko'zlaridan o'paman. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin oliy ko'zlaridan o'paman. Teraman, onamga gul beraman. Roziligin oliy ko'zlaridan o'paman. Bog'larda gul teraman, onamga gul beraman. Roziligin oliy ko'zlaridan o'paman. Hammani tilaklari ijobat bo'lsin. Kelgusi yili ilohama Madamin ota bo'lsin, gelin ona bo'lsin. Qo'shaloq farzandlarni Allohim nasib qilsin-da Gulziraxon Ubidga bo'lsin. Mo'minboyni qo'shaloq aqtiq bilan tabriklamoq hammamizga nasib qilsin. Hozir esa davramizda bir ajoyib Xorazm lazgisi bo'lsin. Ha, jo'shib o'ynaymiz. Ota-onalarning hurmatini. Ahey! Başında, gözümleri karşında. Herhangi mal başında, gözümleri karşında. Özün içe yaşında, özün içe yaşında. Kaybı alan başında, kaybı alan başında. Su geledi başından, degirmanı kaşından. Su geledi başından, degirmanı taşından. Erkeğinen aylansın, ağağının aylansın. Yüzginen yaşından, gözlerin yaşından. Boy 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 boy. Türkçe yolunu yollama, kavlanı torlama. Türkçe yolunu yollama, kavlanı torlama. Yurtumuza bir geldik, ağabeyimizi horlama. Bu yerlere kök geldi ki ağabeyimizi horlama. Hey Alagöz boy boy boy, Karagöz boy boy. Alagöz gel beri, hey Karagöz gel beri. Benim sever yarını yüreğine derdi var. Perdivana perdivana, perdivana derdi var. Benim sever yarını yüreğine derdi var. Benim sever yarını yüreğine derdi var. Alagöz boy boy boy, Karagöz boy boy. Alagöz gel beni, hey Karagöz gel beni.
Ver. Hey. Ha Maksud. Ha. Alagöz boy, Karagöz boy, Alagöz gel bana hey, Karagöz gel beni. Alagöz boy, Karagöz boy, Alagöz gel bana hey, Karagöz gel beni. Alagöz boy, Karagöz boy, Alagöz gel bana hey, Karagöz gel beni. Tamam. Ha, ya. Kanımın bina. Ha. Ay maladı. Kanı. Ya salamat olun ha. Hey. Ya. Ay молодец. Kanı yaşıyor. Hey. Hey ha. Madam Can. Kanı yaşıyor. Ya. Ay молодец. Kanı yaşıyor. Baktım onunla ya. Vaktimiz koşa karılar. Baktı bulun. İlahım amin. Amin diyenine baht yatmasın. Xudayım şu 2 yaş koşan bilan koşa qarab, ibirli-çibirli olup, indiki şu illerden bırak oğul kızın farzand boğan toylarında gelip oturmak nasip kılsın. Hemen o işinde toyxana bulup Xudayım şu müminamı farzand bilan tebriklep oturmak nasip kılsın. Amin, baxtlı olsun yaşlar.